Birlamchi qabulimizga kelgan bemorlardan, albatta, biz analiz javoblarini olishimiz shart. Vrach tarafidan yozib berilgan analizlarni hammasini registraturadan rasmiylashtirib, kassada to'lovlarni qilib, cheklari bilan laboratoriyaga olib tushib berasiz. Bizni laboratoriyamizda barcha gormonlarni tekshirtirishingiz mumkin. Spermogramma tekshiriladi, gistologik analizlar ham barchasi olinadi. Siz analiz topshirishingiz uchun ertalab och qoringa kelishingiz kerak. Ertalab soat 6da uyg'onsangiz, 9larda kelib gormonlarni topshirsangiz, judayam to'g'ri chiqadi. Bizni laboratoriyamiz RIKS sertifikatiga ega bo'lib, analizlaringiz aniq va sifatli tayyor bo'ladi. Qon tahlilingizni bugun bot orqali olishingiz mumkin. Albatta, biz sizga sifatli xizmat ko'rsatamiz.